Ana, onaları, bobomni otalari urushga borganlar, meni urushlarni ko'rganlar, xotira va qadrlash kuniga bobomga atab she'r yozdim men. Vatanim, qo'rg'onim, oilam, sha'nim. Diya jangga kirgan bobolarimiz, biz kim ko'ksin qalqon qilgan yurt uchun jasur o'g'lonlarning avlodlarimiz. Bobomning otasi qatnashgan jangda dadam so'zlab berar ko'zga kelar yosh tinchlik uchun yotgan dushman ustida bizga meros emasmi bu metinbardosh jangda halok bo'lgan qancha o'g'lonlar qora xatdan munkaygan qahramon ona tinchlik uchun boshin ko'tarib baland jangga yuborgandir o'g'lonin yana g'alaba bayrog'in ko'tarib baland tinchlik qo'rg'on qurgan ostonamizdan hech narsa hech kim unutilmagay yillar o'tsa hamki xotiramizdan rahmat sirdaryolik yurtdoshlarim qalbimdirmiz ne ne ofatlarni ko'rgan ajdodlarim quloq burnin kesib yenggan shiroqlarim bir mayizni bo'lib yegan og'alarim sirdaryolik yurtdoshlarim qalbimdirmiz boshga har ne kelsa shukr qilgan xalqmiz bu sinovni yengib o'tar iymonimiz ahillikka buzilmagay qo'rg'onimiz sizga ko'mak ishonch berdi yurt boshimiz sirdaryolik yurtdoshlarim qalban birmiz bir mayizni qirqqa bo'lib yegan xalqmiz boshiz omon mahkam kiying do'ppingizni hech o'ksitmang baland tuting qaddingizni birdamlikka xalq yengadir dardingizni sirdaryolik yurtdoshlarim qalban birmiz bardoshimiz mustahkamdir kuchli xalqmiz rahmat